bir narsaning o'z ibtidosi bo'lgani kabi intihosi ham bor. Inson umri ham xuddi shunday. Tug'ilmoq, yakunida esa bu foniy dunyoni tark etmoq. Inson umri uni qancha yashagani bilan emas, qanday yashagani bilan baholanar ekan. Ustoz marhum Asadbek Qoraboyev asrlarga tatigulik umrini yashab o'tganini har bir san'atkor dildan his qilishi shubhasiz. Asadbek Qoraboyev qisqa umr ko'rgan bo'lsa-da, minglab insonlarning yurak-yuragida o'z izini qoldirib ketdi. Bu insonning etagidan tutgan shogirdlari esa bugunda o'z o'rnini topgan san'atkor sifatida el ardog'idagi insonlar. Ustoz marhum Asadbek Qoraboyevning eng suyukli shogirdi. Umrining so'nggi yillari va so'nggi daqiqalarida ham yonida bo'lgan xonanda Jo'rabek Choriyev o'z xotiralarini shunday ifodalaydi. Ustoz haqida gapiradigan bo'lsak, ustoz bilan o'zi juda qisqa vaqt birga bo'ldim. Oxirgi 3 yil davomida ko'p narsalarni qoldirib ketdi ustozimiz, rahmatli joylari jannatdan bo'lsin. Kim qancha joylarni ko'rdik, kim qancha muxlislarga ega bo'ldik ustoz tufayli. Joylari jannatdan bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Ruhlari shod bo'lsin. Bizga mana shu ustozimizni yo'llarini bersin, ijodlarini bersin. Ustozimiz endi u tengi yo'q bevaho inson edi. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. Ustozimizni endi shu kishi bilan biz yashab shu kishi bilan oxirgi kunlarga ijod qilganimizdan judayam biz baxtiyormizda. Shunday odam bilan oxirgi kunlarda shu kishi bilan yashaganimizdan, umuman shu umrimizni shu aka bilan o'tkazganimizdan biz faxrlanamiz. Bedavo bemehr g'unchim gulimizdi, bemahal kelgan o'lim xonimonim buzdi. Bedavo bemehr g'unchim gulimizdi, bemahal kelgan o'lim xonimonim buzdi. Yig'laman, yig'laman, yig'laman Asadjon deb endi zinhor yig'lamang. Yig'lamang, yig'lamang, yig'lamang Asadbek deb endi zinhor yig'lamang. Ajib ofiz edi ochilmayin soldi, endi uning dog'in chekmang otajon deb o'ldi. Naylay shogirdlar ko'zi qaro qonga to'ldi, qulay ramazorimga taxtiravon bo'ldi. Naylay shogirdlar ko'zi qaro qonga to'ldi, Buray Ramazar bunga taktir avam bo'ldi. Yig'lamang, yig'lamang, yig'lamang Asadjon deb endi zinhor yig'lamang. Yig'lamang, yig'lamang, yig'lamang Asadbek deb endi zinhor yig'lamang. Thank you.
bir insan idi ki onda günahın idi. Kara mazarda yatıp dört bırakları meydedir. Acı bir insan idi ki onda günahın idi. Dozakya perde bulup kızları kaldı ki atacağım deyip artıdan yığlar gözü taldı ki dozak geperde boli kurtızları kaldı ki atacağım deyip artıdan yığlar gözü taldı ki Allah'ım rahim kılsan ki cennetge alıp kürsen ki yığlap aldı kurtızları özün sabır dirsen ki Allah'ım rahim kılsan ki cennetge alıp kürsen ki yığlap aldı kurtızları özün sabır dirsen ki yığlaman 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 Asad bek ketti de zınhar yığlaman Yığlaman, yığlaman, yığlaman Asad can deyip endi zınhar yığlaman Asad can oldu deyip zınhar yığlaman Asad bek oldu deyip zınhar yığlaman